Так. Hozir motor yog'larini solamiz полностью. И коробкani ham yog'larini solamiz. Bo'ladi. Har 5000 dan 7000 gacha motor yog'ini almashtirish kerak. Benzinda yurganlar 5000, gazda yurganlar 7000, 10000, 15000, 20000 bo'lmagan narsa. Nimaga deganda bizda benzin toza emas. Shunga rashodlaringizni olib, motor yog'larini, korobkani yog'larini vaqt-vaqtda alishtiringlar. Korobkaniki har 25-30 mingda alishadi. Variator korobkada. Tak. Mana korobkan yog'ini rangi CTF. Mana shu yoqdan solasizlar. Shu CT bo'lishi kerak, dopusk bo'lishi kerak. Обязательно shunisiga e'tibor qilinglar.